Battan maşına kirelmez eken. Kirelmez eken. Davay, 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 davay. Davay, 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 takıyın, ravat ya takıyın. Yana bir bor assalomu alaykum aziz va hurmatli opa-singillar, aka-ukalar, qoyasi onaxonlar, otaxonlar, Farg'ona shahrining go'zal yoshlari. Bugun kunda sizlarni xursand qilishga Toshkent shahridan bayram guruhi tashrif etgan. Bugun kunni men o'ylaymanki, birgalashib hammamiz bayram qilamiz. Bu narsa sizlardan yordam bo'lsa, bizga ham juda zo'r bo'lardi. Sahnada bayram guruhi sizlarni chiroyli qarsaklar. Thank you.